O'rtoqlar, Avtostartdagi 3-B gruppadan ichki imtihon olyapmiz. Estakada mashig'i. Balon kerak emas bularga, balon. Shu yerda to'xtatib bursa bo'laveradi. Mashina orqaga ketmasa bo'ldi. Orqa parkovka. Shunga e'tiborliroq bo'lasizlar. Imtihon topshirgani borayotgan laynda. Chapoqdan olib oldini o'ngroq qilib tushmasanglar, o'zida qisilib qoladi mashina. Oldiga olsangiz ham ezib qo'yadi, orqaga olsangiz ham ezib qolaveradi. Hozir bu usulimizda uncha katta tajriba kerak ham bo'lmaydi. O'zini tartibi bo'yicha qo'ysa, bittada olib kirsa bo'ladi. Yomon emas arendra olishlari. Unaqa murakkab narsa ham emas. Ana tor joylarda, bozorlarda, yo'llarning yoqasida ikkita mashinani orasiga qo'yiladigan narsa xolos. Bu unaqa qiyin, murakkab, vahima qiladigan narsa emas. Ichkariga olib kirib olgandan keyin oldiga, orqaga qilib joylab olsa bo'ladi. 2 minut vaqt beradi. 2 minutdan oshib ketsa 15 ball jarima bali beradi. Bitta lag bosib qo'yasiz. Necha ball bo'ldi? 75. Malades, zo'r. Men 75 ball bilan ichki amaliy imtihon topshirib chiqdi. Avtostartda o'qing, osongina provezni qo'lga oling. Avtostart eng yaxshi tanlov.